Semizlikdan aziyat chekyapsizmi? Buni albatta yechimi bor. Faqatgina inson normada yurish kerak, ozib ham ketmaslik kerak, semirib ham ketmaslik kerak. Semirib ketishlikning sababi birinchi o'rinda dro'ja qo'shilgan nonni iste'mol qilganingiz uchun semirib ketasiz. Dro'ja nonga nimaga qo'shiladi? Nonni ishirib berish uchun. Shuning uchun dro'ja qo'shilgan nonni iloji boricha kamroq iste'mol qiling. Umuman iste'mol qilmang demayman, kamroq iste'mol qiling. Bizda albatta arpa nonimiz bor. Bunga dro'ja umuman qo'shilmaydi, xamir turishdan tayyorlanadi. Sut qo'shiladi, zaytun yog'i qo'shiladi va arpa unidan tayyorlanadi. Bu nonimizni yeganlar biladi, yeganlar kommentda yozib ketinglar o'zingizlarning fikringizni. Yemaganlar esa xarid qilinglar. Bemalol respublika bo'ylab yetkazib berish xizmatlarimiz bor. Bu nonni yeganingizdan keyin semizlik nimaligini unutib yorasiz. Ayollarimiz juda ham ko'pchilik o'zligisini yaxshi ko'radi, semizlikdan uyaladi. Yo'q, semizlikdan uyalmang. Kim ko'hlik, do'mboq ko'hlik, lekin semizlikda ortig'i hamma narsaning me'yori bor degandek. Shuning uchun o'ta ozib ham ketmang. Mana shu arpa nonni yeng, bemalol o'zingizni holingizga, vesingizni yig'ib olishingiz mumkin. Bizning telefon raqamlarimizni qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqib buyurtma berishingiz mumkin. Salomat bo'linglar.